qa boy hozir yo'q bizda u xudoman degan lekin xudo boylikni yog'dirib yuborgan bu degani ishi zo'r yurayotgan odam men yaxshi odamman deb o'ylamang ishi yurmayotgan faqat qo'l ursa ishga harakat qilsa ishi yurmayotgan yoki zo'rg'a ro'zg'orini kunligini kunda qilib yurgan erkak xafa bo'lmay o'ksinmang sizni payg'ambaringiz kambag'al bo'lgan payg'ambarimizn birinchi bo'lib oldilariga tushirib olib kirib ketadigan ummatlari kambag'al ummatlari bo'ladi shunda boy ummatlar achinadi bu dunyoda kambag'al bo'lmaganiga afsuslanmaylik kambag'al xudo bizga nimani ravo ko'rsa yaxshi ko'rgandan ravo ko'radi bolamiz o'lib qoldimi biling buni tagida yaxshilik bor qiynalib yurib to'plab yurib ellik ming yuz ming sakson ming qilib yurib to'plab bitta qo'y oldik o'lib qoldi biling bunda yaxshilik bor eng musibati qattiq rasulullohga bo'lgan sahobalar keyin avliyolarga bo'ladi xudoni do'stlariga bo'ladi keyingi qiyinchiliklar qiyinchilik kelyaptimi u xafa bo'lmang olloh sizni sinayapti ad maqomigizni oshiryapti